Gaplashib do'stim sen bilan. Yur, do'stim, to'yiga borib kelamiz. Menga armon endi umrbod sevgim. Yor yor navosidan og'riydi ko'nglim. Yorni so'nggi bora kelmoqda ko'rgim. Yur, do'stim, to'yiga borib kelamiz. Komment yozishyapti pastdan: "Aka, minorga gap, aka, minorga nimaga gapirdingiz?" Mana, buxorolik yigit, bitta gap tushunib oling: то что u bolani boshiga emas, лобga лоб repdi. U bola просто bitta narsani yebdi. Bu bor qizlar va bu tempni tushuntirib bo'lmaydi qizlarni orasida, lekin yebdi u repni, kelolmaydi лоб ga. Mana man degan o'z reping degani obga qizig'i yo'q, лоб ga лоб turib aytolmaydi. Javob beraman, uncha unchasi etmaydida qisqagan hammasida. Ey, блядь, даже Gringa o'rgatganman живой rep aytishni. Nima deyapsan, ey, buxorolik yigit? Bitta narsani tushunib olgin: то что u bola yebdi. Biza ushimiz shu tempi. O'ta qizlar bor, yomon gapirmaymiz endi. Ancha bor bolajonga da, ey, fanati просто yo'q bo'lib qolish kerak bo'ptanda. Ortiqcha gap so'z shart emasdi. Og'irligi kelib demasin tag'in tanangga. To'xtamasdan bor ishonganing yoniga, bo'tta balo borma. Ey. Manga qarang, buxorolik yigit, tushuntiraman sizga bitta gap bilan. U bolani boshiga emas atak, buni bilgan biladi. Лоб da turolmaydi, replarni ketma-ketligini tusholmaydi-da. U bolaga boranchi bu tempda repni. Mana endi, buxorolik yigit, mana sizga, ukajonim, bitta narsani tushuntiray. O'sha ishonganingiz Minorjon mana лоб ma лоб imga kelib, agarda mani repni yutolsa, nima xohlasangiz qilib beraman. Lekin man u bolani og'ziga berib tashlasam, man nima xohlasam, shuni qilasiz. Kelishdingmi? So'kib yuboraman hozir. E, bu bolalar boru, bular jala bilmayman, jala o'ziga nima deydi. E, Minorda gapiradigan hammasini chiqarib yuboring. Kirishi bilan. Unaqa laychalik ko'p. Alisher aka, nima, opasi tursa qabul qilmaysizmi? Ha, endi kimdir qiladi, kimdir qilmaydi. Ha. Balkon layk berib turamiz, o'rtoqlar, to'xtamasdan. Oxirigacha запись qildim, молодец. Rahmat. Да. Asabim пиздец buzilyapti. Endi radius qo'yaverasiz. Odamlarga nimanidir tushuntirish uchun ham vaqt yetkazishga arziydigan odam bor, arzimaydigan odam bor. Bunaqa odamlar arzimaydi to'sh-to'sh tushuntirib o'tirishimizga. U bola o'zi jala strimida gapirib turibdi. Man deyapti, freestyle qilolmayman deyapti, bitta gap bilan aytganda. U bola biladi уровень da farqi. Misol, может, o'tirib uyda, ani o'tirib, nima deydi, burchaklarga kirib olib, tualetda o'tirib yaxshi yozar u bola. Lekin man talant taraflama лоб ma лоб turganda joyida to'qib improvizatsiya qila olmaydi. Man sizga javob beraman. Hammani potensiali har xil bu dunyoda. Yo'q. Intervyusini ko'rdim. Endi nima deysiz, Kamalov? Ekran запись dan yoqamiz, yangi mavzu yaratamiz. Yo'q. O'tirolmayman, onajonim, kech kelar ekan bu sho'xlik. Uyg'onaman yana erta tongda, xato qilmayman, to'q bo'lsin ko'nglingiz. O'tirolmayman, onajonim, kech kelar ekan bu sho'xlik. Uyg'onaman yana erta tongda, xato qilmayman, to'q bo'lsin ko'nglingiz. Qara endi, do'stim, hali o'lmadi. Nimalarni ko'rdi, nimalarni qilmadi. Chakishni tashlamadi, tashlash o'ylamadi. Beshga o'qimadi, jumaga chiqmadi. O'zgarib qolarmiz, shug'ullanamiz. Hozircha qatiymiz, ey, братка. Нам надо давить, нам надо урвать, нам надо купить, нам надо продать. Рисковать qilib yuramiz, bilamiz. Может, yiqilamiz, baribir turamiz. Borgan joyimizdan olib ketamiz. O'zimiznikini qoldirmaymiz beganiga. Дальше to'xtamaydi bu azart, yig'iladi hamma. Yaqinlar davrasi bo'ldi просто так. To'xtamasdan beramiz layk, hey. Qani, sekin asta yig'iladi hamma shetda nastarimdan keldi SMS: Kamolova 100%. To'xtamasdan yozamiz, nima mavzu, gaplashamiz, boshqatdan yozvoring deymish. To'xtamasdan. So'ramasdan qani beramiz like. Ey, to'xta meni val, no, this is not life. Hayotda tempani ushimizadi. Yaqinlarni davrasida. Yaqinlar davrasida. Yaqinlar.